Biznesmenlar bor meni qonimda. Xalq xizmatidaman O'zbekistonimda. Paxtani eng zo'ri har doim yonimda. Vatanni sevaman ortiq jonimdan. Har kuni o'ylayman nima qilsam ekan. Shvetsariya bankdagi pullarim kam ekan. O'rganib qoldim qora ekrani ta'miga. Milliardlardan kerak birdaniga. Keldi ideya, keldim kabinetga. Pul yetadi har kuni Maldivga biletga. Xalqni dardiga bu bo'ladi tabletka. Sotamiz sariq жилетка. O, жилетка. O, жилетка. Жилетка. Pul qilamiz Maldivga biletga. O, жилетка. Жилетка. Soqqani qilamiz, suramiz chetga. O, жилетка.